Assalomu alaykum, hurmatli musiqa shunavandalari. Nay cholg'usi o'rganuvchilari. Nay cholg'uni o'rganishda charchab qolmayapsizlarmi? Barakalla. Mana o'tgan darsda kichkina kuyga keldik mana Mirzo Toirov ustozimizni kuy kichkinagina parcha kuy nomli kuyga yetib keldik mana chalishga. O'tgan darsda sizlarga dinamik belgilarni o'rgatdim. Ya'ni forte, piano, o'sha kuyimizni yarmigacha chalib o'rgangandik. Endi bugun shu kuyimizni uyda takrorlab, shu o'rgangan joyimizgacha shiddat bilan chaldinglar, yana bu yog'iga qiziqib, oxirgacha yetkazishga shoshlayotganingizni ham bilib turibman hozir. Sizlarga har doim savol beradiganim, nay cholg'usini qizdirib oldinglarmi? Barmoqlarni, lablarni cho'zim notalarda chalib unday bo'lsa juda yaxshi. Qorninglarni to'qligini ham e'tiborga olib qo'yinglar, ha? E'tibor berib qo'yinglar. Bilaman, har kuni yarim soatdan, bir soatdan mashq qilishlarni boshladinglar, qiziqib. Ovozlari ham chiroyli chiqyapti degan umiddamanman. Chiroyli chiqyapti. Endi bugun kuyimizni davomini o'rganamiz. Biz qaysi notada to'xtab o'rganuvdik? Piano belgisida kelib, re notasida to'xtavdik. Kelinglar, yaxshisi hozir birgalikda boshidan chalib kelamiz, o'sha o'rgangan notamizgacha. Notamizga qarab qo'yamiz, keyin davomini o'rganamiz. Hozir men bilan birgalikda o'sha dinamik belgilarni ishlatgan holda birgalikda chalamiz. Marhamat. Pauza 4-dan chiqsa, mana shu joygacha o'rganuvdik. Endi notamizga qarab qo'yamiz. Davomida mana do notasi 2-oktavada. Endi dinamik belgimiz qaysi dinamik belgida to'xtavdik chalishda? Pianoda. Endi kuyimiz ham shu 2-oktava bo'lgani uchun ham o'sha dinamikada davom ettirish kerak. Endi nima uchunligini hozir keyingi taktlarda o'rganib olamiz. Marhamat, hozir mana davomini o'rganyapmiz kuyimizni. Marhamat. Nechi qissaga sanaldi? Ya'ni butun notamiz. 4 qissaga sanaldi. 1 i, 2 i, 3 i, 4 i. E'tibor bergan bo'lsanglar, do notasi mana yarimtalik notadan 1 i, 2 i ga. Ligalarga ham e'tibor berib ketyapmiz, ha? Endi qaranglar mana. Butun notani chaldik. Dinamikamiz qaysi dinamikada? Piano dinamikasida. Marhamat, yana ijro qilib ko'ramiz. Sekinroq chalishga, piano chalishga. Endi davomini chalamiz. Qaraylik, qaytarilyapti. Lekin oxirgi notamiz la notasiga tushdi. Ya'ni bitta gap bo'ldi, bitta fraza bo'ldi bunimiz. Yana qaytaramiz. Nimaga e'tibor beryapsizlar? O'sha cho'zim notalarda vibratsiya qildim men. Vibratsiya, ya'ni to'lqin. Yana ijro qilamiz birgalikda, sizlar ham harakat qilib ko'ringlar o'sha to'lqinni vibratsiyani qilishga. Chiqyaptimi o'sha to'lqinlar? Mana endi keyingi navbatdagi taktimizga e'tibor beramiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. Bu yerda qaysi belgi turdi pastda rit yozilgan, ya'ni rita nota deyiladi. Rita nota deyilgani
o'sha notani o'zi cho'zimi uzayadi. Ya'ni 1 i 2 i gacha ham cho'zilishi mumkin. Endi bu kuyni tez ketishi yoki sekin ketishiga bog'liq. Navbatdagi taktimizdagi notaga e'tibor beringlar. Re notasini ustidagi. Bu fermata belgisi. Fermata belgisi nima degani? Fermata belgisi xohishimizga binoan bu notani cho'zamiz. Ya'ni yarimtalik notamiz 1 i 2 i ga cho'ziladigan notamiz 3 i gacha ham cho'zilishi mumkin, 4 i gacha ham cho'zilishi mumkin. Bu xohishimizga binoan. Ya'ni fermata belgisi shunaqa belgi. Hozir ijroda qanaqa bo'ladi? Pastdagi rito notamiz va fermatadagi re notamiz. E'tibor berasizlar. Uchinchi hissadagi notamiz rito nota yozilgan. Ko'rdinglarmi cho'zimini? Cho'zildi. 1 i dan cho'zildi. Yana e'tiborimizni beramiz. Hozir men har birtasiga til urib ko'rsatdim. Lekin si notamizdan keyin liga notasi turibdi. Hozir unga ligaga e'tibor beramiz va rito notaga e'tibor beramiz. La notasiga tushdim. Fermata notasini olganimizdan keyin la notasi yana sanoqda ketadi. O'sha 1 i 2 i ni cho'zib tursak 3 i 4 i ga sanalib ketadi. Diqqatimizni beramiz. Mana hozir bir necha marta chalib berdim. Domini chalamiz endi. Bilib oldinglar-a, rita nota nima qilish kerak? Rita notani va fermatani nima qilish kerak? Fermata o'sha notani cho'zimini ushlab turadi. Rita nota sekinlashtirib beradi. Bilib oldinglar-a? Domini qaraymiz notamizni. Yana shu narsa qaytarilyapti. Lekin sanoqda ketyapti. Hozir rita notani ham ishlatamiz, fermatani ham ishlatamiz, undan keyingi taktga o'tamiz. Marhamat. Mana e'tibor berganingizdek, yana sanoq joyiga tushib ketdi. Ya'ni fermatada o'sha cho'zimni o'zimiz sezgan holda cho'zim qilamiz. Marhamat, hozir o'rgangan bugungi darsimiz boshlangan o'sha do notasidan hozir shu fermata notasini chalib, keyingi taktga o'tib to'xtaymiz hozir. Marhamat. Tushunib oldinglar-a? Fermata bilan rito notani tushunib oldinglar. Keyingi taktimizda mana ko'rib tursizlar, piano belgisi turibdi. U ovozimizni past chalamiz yana. Davom ettiramiz. Bu parchani oldingi darsimizda chaluvdik. Yana bugun takroran chaldik. Bu repriza keldi yana. Repriza degani o'sha qaytarish deyiladi. O'sha kuyda ham parcha kuylarimiz o'sha kuyimizda oxirrog'ida yoki o'rtasida qaytarilib keladigan joyi bo'ladi. Bu repriza deyiladi, qaytariladi. Kuyimizni oxiriga yetkazib qo'yamiz endi bugungi darsimizda. Boshidan boshlab oxiriga yetkazamiz. Hozir undan keyingi belgini ko'ringlar. Undan keyingi belgi mana mezzo forte. Mezzo forte degani nima degani? Forte'ni bilib oldik. Baland chalish kerak. Piano'ni bilib oldik. Past ovozda chalishimiz kerak.
A mezzo forte'miz orta ovoz de mana. Orta ovoz. Mezzo forte. Forte'dan pastroq. Ya'ni bir qissa pastroq chalishimiz kerak. Hozir eshitib ko'ramiz. Hozir biz ungacha piano notasida keldik. Undan keyin pianodan sal ovozni ko'taramiz. Degani pianodan sal ovozni ko'taramiz. Forte'dan pastroq, pianodan balandroq. Marhamat. Endi yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Mezzo fortedan keyin crescendo degan yozuv bor. Ya'ni bu crescendo degani. Crescendo degani nima degani? Crescendo degani o'sha mezzo fortedan balanga, ya'ni ovozni tepiga qarab kuchaytirishimiz kerak. Ya'ni oxirgi notamizdagi olgan notamizdagi dinamik belgi forte notasi turibdi mana. O'sha biz mezzo fortedan fortega olib chiqib berishimiz kerak. Bilib oldinglar-a? Hozir eshitib ko'ramiz. Ya'ni forte notasida tugayapti. Forte notasida tugayapti. Mana nay cholg'usini o'rganuvchilar nay sozida mana forte, piano dinamik belgilarini bugungi kuyimizda o'rganib oldik. Bu dinamik belgilar kompozitorlar tomonidan yoki xalq kuylarida ham bu dinamik belgilari bor. Bu dinamik belgilari bilan biz asarni yana ham mazmunini ko'rsatishga bu dinamik belgilari juda foyda beradi. Ya'ni dinamik belgilarimiz o'sha asarimizda juda kerakli joylari bor. Nimaga deganda forte, piano chalsak, asarimizni yana ham mazmunli chalishga harakat qilgan bo'lamiz. Mana bugungi darsimizda Mirzo Toirovni kuy nomli kuyini o'rgandik mana. Oxirigacha o'rganib oldik. Endi buni uyda bir necha marta qaytarib, o'sha dinamik belgilarni ishlatgan holda forte, piano, mezzo forte, ya'ni crescendo, ritonota, fermata, mana qarangda bitta kuyda dinamik belgilarni o'rganib oldik. Ya'ni fermata, cho'zim, ritonota, notani sekinlashtirish o'rganib oldik bu kuyimizda. Endi keyingi darsimizdagi o'rganadigan kuylarimizda, ya'ni o'sha beradigan o'sha vibratsiya, o'sha asarga bo'lgan nola deymiz, ya'ni o'sha nollarni o'rganishga harakat qilamiz. Bu kuyni uyga vazifa qilib, uyda har kuni chalsalar ham bo'ladi bu kuyni. Har kuni shu mashq qilganingizdan keyin shu kuyga o'tib, shu kuyni bir necha marta chalib, dinamik belgilarni qilsanglar, o'zingizlar xohlaganday qilib chalishga harakat qilgan bo'lasizlar. Mana hozir kuyimizni oxirigacha yetib keldik mana dinamik belgilarda. Hozir endi darsimiz tugatmasdan oldin sizlar bilan yana bir qator shu sekin tempda shu yana ham o'zimizga ishonch hosil qilgan holda chalib tugatsak darsimizni. Marhamat, o'sha dinamik belgilarga e'tibor beramiz. Yana shtrixlarga, ligalarga e'tibor beramiz. Marhamat.
Mana kuyimizni boshidan oxirigacha o'sha dinamikalarni ishlatib, sizlar bilan birgalikda takrorini qaytarib oldik. Uyda ko'proq mashq qilasizlar, dinamikalarni ishlatgan holda oldin shu pianoni o'rganib olinglar, pianoda qanaqa chalish kerakligini. Keyin forte osonroq bo'ladi pianoda chalsanglar. Pianoda chalib bo'lgandan keyin forteni chalish osonroq bo'ladi. O'shaning uchun mana rita notani qilishdi. Keyin undan keyin fermataga o'tishdi. Rita notani cho'zib chalishi va fermatani ushab turishi va o'rganganimizdek mezzo forte, fortedan pastroq, pianodan balandroq va undan keyin crescendo, ya'ni ovozni pastdan tepaga qarab fortega olib kelish, balandlikka olib kelishdi. Mana uyda mashq qilsanglar juda chiroyli kuy yaraladi mana. Yaralgan kuy, lekin juda chiroyli chiqadi. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.